Assalamu alaykum mening sevimli aziz qisqichbaqa burji vakillarim. Men Mila Davletova va bu sizning 2020-yil mart oyi uchun munajimlar bashoratingiz. Mart oyida nimalar sodir bo'lishi taxmin qilinmoqda. Birinchidan Merkuriy bizda 10 martgacha hali ham retrograd holatida davom etmoqda. Merkuriy aloqalar, muloqotlar, sayohatlar, dokumentlar, muzokaralar planetasi. Shuning uchun barcha muloqotlar, ta'lim, aloqalar, sayohatlar bilan bog'liq masalalar biroz to'xtab turibdi. Parvozlarning kechikishi, rejalarning o'zgarishi, kim bilandir bog'lana olmaslik, ba'zi dokumentlarni kutishlar, pasilkalarning yo'qolishi kuzatiladi. Chunki Merkuriy orqaga harakatlanmoqda. Eng asosiy qoida esa 11 martgacha muhim dokumentlarni imzolamang va qimmatbaho xaridlar qilmang. Chunki keyin fikringiz o'zgarishi mumkin. Birinchi 10 kunlikda biror nimani tugatsangiz, qolib ketgan ishlarni bitirsangiz, nimalarnidir qayta ko'rib chiqsangiz, o'zgartirsangiz yoki remont qilsangiz yaxshi bo'ladi. Chunki Merkuriy orqaga nazar tashlayapti va bizni ham orqaga nazar solib, boshlagan ishlarimizni oxiriga yetkazishimizga majbur qiladi. Ehtimol imtihonni qayta topshirish, biror joyga qaytadan borib kelish, kim bilandir qayta ko'rishib, kelishib olish, oldin borgan joylarga borish, ishlarni tugatish ajoyib bo'ladi. Aslo 10 martgacha yangi ishlarni boshlamang. Merkuriy sizning 8-chi uyingizda harakat qilmoqda. Shuning uchun bu hal qilishingiz va yopishingiz kerak bo'lgan pul bilan bog'liq masalalar bo'lishi mumkin. Qarzlarni to'lashingiz kerak bo'ladi yoki sizga qarzlarini qaytarishadi. Xullas Merkuriy 17 martgacha 8-chi uyingizda bo'ladi va bu pul bilan bog'liq nimadir bo'ladi. Ammo u 10 martda to'xtab, to'g'ri harakatiga o'tadi va oldinga ketadi. 8-chi uy bu shuningdek juda yaqin munosabatlardir. Balki sobiq sevganlaringiz sizni eslab qolishadi. Kutilmaganda SMS yoki qo'ng'iroq bo'lishi mumkin. Chunki Merkuriy orqaga harakatlangan paytda doim sobiqlar paydo bo'ladi. 17 martda Merkuriy o'z burjini o'zgartiradi va sizning 9 uyingizga kiradi va oyning oxirigacha shu yerda qoladi. Garoskopning 9 uyi bu ta'lim, sayohat, dunyoqarashning kengayishi, chet tillar, nashriyot uyidir. Biror kurslarda o'qish, chet elliklar bilan tanishish, uzoq yaqin sayohatlarga chiqish, nashriyot masalalari bilan shug'ullanish, qandaydir imtihonlar topshirish juda yaxshi natijalar keltiradi. Merkuriy vositachidir. Shuning uchun tanishuvlar uchun ham ajoyib davr bo'ladi. Venera, sevgi, muhabbat, go'zallik, garmoniya va pullar planetasi 5 martgacha ish va karyera sektorida bo'ladi. Bu sizga ishingizda mashhurlikni va obro'-e'tiborni olib keladi. Mana shu 5 kun ichida qandaydir nutqingiz bo'lsa yoki xo'jayin bilan ko'rishmoqchi bo'lsangiz, u holda siz uni o'z shartlaringizga ko'ndira olasiz. Sizni albatta tinglashadi. 6 martda esa Venera sizning 11 uyingizga kiradi. 11 uy bu jamiyat, jamoalar, kollektiv va do'stlar uyidir. Balki bir do'stingiz mehmonga kelishi mumkin, balki siz yangi do'stlar doirasiga kirasiz. Balki yangi ayol do'stingiz paydo bo'lishi mumkin, chunki Venera bu ayol. Balki do'stlaringiz sizni kim bilandir tanishtirishadi va sevgi munosabatlari bo'lishi ham mumkin. 11 uy bu ko'p odamlar. Balki sizni to'yga, tug'ilgan kunga, konsertga yoki ko'rgazmaga taklif qilishlari mumkin. 11 uy shuningdek internet va ijtimoiy tarmoqlarni bildiradi. 6 martda Venera mana shu uyingizga kiradi. Ushbu davrda o'z saytingizni, kanalingizni, sahifangizni o'zgartiring yoki 10 martdan keyin yangisini boshlashingiz mumkin. Jamoa bilan birgalikda qandaydir loyihani olib borsangiz bo'ladi. Ayniqsa Venera bo'yicha bu go'zallik, moda, shirinliklar, gullar yoki kosmetika bilan bog'liq barcha loyihalar bo'lishi mumkin. Onlayn ishlar uchun mart oyi ajoyib davr bo'ladi. Ehtimol qandaydir reklama kampaniyasini olib boring, chunki bunda ko'pchilik sizni ko'radi va e'tibor beradi. 9 martda sizning garoskopingizning 3 uyida to'lunoy bo'ladi. 3 uy bu mahoratlar, harakatlar va muloqotlar uyidir.
Balki shu mavzularda 9 martda nimadir oydinlashadi. Muzokaralar olib borishingiz yoki qandaydir dokumentlarni yig'ishingiz mumkin. Avtomobil sotib olish uchun yoki ko'chmas mulkingizni sotish uchun dokument to'playsiz balki. Unday bo'lsa, albatta 10 martdan oldin sizga muhim qarorlarni imzolamaslik tavsiya etiladi. Kurslar, mahoratlar va o'qishlar ham 3-chi uyning mavzularidir. Shuning uchun balki siz qaysidir kurslarga borishga qaror qilasiz yoki qandaydir sertifikat olish uchun imtihonga tayyorlanasiz yoki Merkuriy retrogradligida imtihonni qayta topshirsangiz juda yaxshi bo'ladi. Qarindoshlar va qisqa sayohatlar ham 3-chi uyning mavzusi. Balki opangiz yoki akangiz keladi yoki siz ularnikiga mehmonga borasiz. Agar siz nutq so'zlash uchun nimadir yozsangiz yoki gapirsangiz, unda ushbu to'lanoyda buning uchun tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Aslida 3-chi uy jasorat va mardlik uyi. Bunda siz men qila olaman, mening qo'limdan keladi, men bu bilan shug'ullanaman degan qarorga kelasiz. Sizga shunday hissiyot kelishi mumkin. Ehtimol qandaydir suhbat, kimningdir gapi yoki o'zingiz o'qigan qandaydir kitob sizni harakatga keltirishi mumkin. To'lanoydan so'ng 2 haftadan keyin 24 martda yangi oy chiqadi va yangi oy sizning 10 uyingizda chiqadi. Bu xuddi sizning yangi rolingizday bo'ladi. 10 uy bu status, ish, karyera, kasbkor, obro' va hayotdagi maqsadlar uyi. Yangi oy esa 24 martdan keyin sizga yangi ishni, yangi lavozimni, jamiyatdagi yangi rolni, yangi obro'ni yoki yangi statusni keltirishi mumkin. Masalan, farzand tug'ilishi mumkin va siz ota yoki ona statusiga o'tishingiz mumkin. Balki siz turmush qurasiz va statusingiz o'zgaradi va endi siz kuyov yoki kelin statusiga o'tasiz. Balki sizning yangi hayot yo'lingiz va yangi maqsadlaringiz paydo bo'ladi. Bo'ldi, endi men mana shu bilan shug'ullanishni xohlayman va men mana shu yo'ldan boraman deb qaror qilasiz. Bu juda muhim yangi oy bo'ladi. U balki sizni yangi imijga o'tishga yoki familiyangizni o'zgartirishga yoki ishingiz uchun boshqa joyga ko'chishga ham undashi mumkin. Agar siz bunday o'zgarishlarni xohlamasangiz, balki sizning rahbaringiz o'zgarishi mumkin. Siz o'z ishingizda davom etaverasiz va faqat rahbariyatda o'zgarish bo'lishi ham mumkin. 10-chi uy bu shuningdek bizning otamizni bildiradi yoki uyda yetakchi rolidagi, ota rolidagi onangiz ham bo'lishi mumkin. Bunda ota-onangiz bilan bog'liq biror yangilik bo'lishi mumkin. Xullas, oyning oxirgi haftasiga keldik. Oxirgi hafta juda kuchli va energiyaga boy bo'lishi kutilmoqda. Bu hafta ko'pchilikning hayotini o'zgartirishi mumkin. Birinchi hodisa bu Saturn. Saturn bu saboqlar, sinovlar, yetuklik, tartib-intizom, vazifa majburiyatlar, mehnat va burch planetasi. 23 martda Saturn sizning nikoh va munosabatlar uyi bo'lgan 7-chi uyingizni tark etadi. Saturn qaysi uyimizda bo'lsa, biz u bilan bog'liq sinovlardan o'tamiz. Chunki u o'qituvchi planeta va Saturn sizning nikoh, turmush qurish, hamkorlar va munosabatlar uyingizda edi. Saturn balki munosabatlar borasida sizga to'siq qo'ygandi yoki qiyin munosabatlarni oldingizga chiqargandi. Yoki tartib-intizomga chaqiruvchi va jazo beruvchi o'qituvchiday jiddiy turmush o'rtoqni bergan bo'lishi mumkin. Xullas, har xil variantlar bo'lishi mumkin va Saturn cheklovlar beradi. Balki siz qandaydir cheklovchi munosabatlarda edingiz, ya'ni sizning rivojlanishingizga qo'yib bermaydigan va shunga o'xshash cheklovchi munosabatlar bergan bo'lishi mumkin. Saturn sizga munosabatlar borasida qiyin holatlarni bergan va kerak bo'lsa sizni tayoq bilan urgan bo'lishi mumkin. Saturn albatta aql o'rgatib ketadi va siz Saturnning tayog'ini yeb, endi saboq chiqarib, aqlli bo'lgan bo'lsangiz, Saturnning bir xususiyati bor, oxirida u doim sovg'a berib ketadi. Demak, Saturn 2017 yil dekabr oyidan beri ushbu munosabatlar uyingizda edi. Va endi Saturn 23 martda sizning ushbu uyingizni tark etadi.
Balki u sizning umuman hech kim bilan munosabatlar o'rnatishingizga qo'yib bermagandi. Chunki Saturn bu devorlar, balki devor qo'yib qo'ygandi. Balki sizga juda ham og'ir juftni bergan va siz majburiyatlaringiz sababli undan qutula olmagandingiz. Bilmayman, balki mulk bo'linmasin deb yoki bolalar hali yosh deb yoki moliyaviy masalalar deb ushbu munosabatlardan chiqib keta olmagandingiz. Xullas, 23 martda Saturn nikoh va munosabatlar, hamkorliklar uyidan chiqib ketadi va siz miltiragan yorug'likni ko'rishingiz mumkin. Oldiniga u faqat 3 oygina, 2-iyulgacha ketadi. Keyin yana dekabrgacha qaytadi va dekabr oyida butunlay tark etadi. Ammo 2-iyulgacha ko'pchilik qisqichbaqalar keyingi 2,5 yilda hayotlari qanday o'zgarishi mumkinligini ko'rishi mumkin. Shaxsiy hayot, sevgi munosabatlari va ish bo'yicha munosabatlar o'zgaradi. Balki siz qiyin ishingizdan ketishni xohlaysiz. Balki 2-3 yildan beri uzoqqa cho'zilgan ajrashish bo'lishi mumkin. Xullas, bu juda ham kuchli qo'zg'olish bo'ladi. Xuddi bir og'ir devor bor edi va u sekin-sekin ochilishni boshlaydi. Xuddi ertakdagiday, o'sha og'ir devorlar surilib ochiladi va siz o'z kelajagingizni ko'rasiz. Xuddi bir filmning reklamasiday, siz ham ushbu 3 oy ichida kelajagingizning fragmentini ko'rasiz. Endi nima, qanday, qanaqa bo'lishini ko'rishni boshlaysiz. Endi harakatni ko'rasiz. Siz o'zingizni xuddi qamoqdagidek yakkalanib qolgan hisoblagan bo'lsangiz, endi uning eshiklari ochiladi. Agar o'zingizni yolg'iz his qilgan bo'lsangiz, chunki Saturn bu yolg'izlikdir. Unda endi siz yolg'iz emas ekanligingizni his qilasiz. Sen yolg'iz emassan, tinchlan jigarim, deydi Saturn. Endi sizni yoqtirishni boshlaydilar. Siz bilan uchrashishni xohlashadi, uchrashuvga taklif qilishadi. Balki siz o'zingiz hech qanday munosabatlarni xohlamagandingiz. Erkak yoki ayollardan nafratlanardingiz va endi ushbu holatingiz ham o'zgaradi. Tayyorman, deysiz. Bu muhim hodisa albatta. Saturn endi qaysi uyda bo'ladi? 2023 yil 8 martgacha Saturn 8 uyga o'tadi. 8 uy bu pullar, o'zgalarning pullari, hamkorlikdagi pullar, davlat tomonidan beriladigan yordam, stipendiyalar, kreditlardir. Balki kredit olib, uni to'lash majburiyatlarini olasiz. Xullas, bu uzoq muddatga o'z bo'yningizga oladigan qandaydir moliyaviy masalalar bo'ladi. Asosiysi, u endi 7 uy munosabatlar, turmush va nikoh uyidan ketadi. Chunki oxirgi 3 yil qiyin bo'lgandi. Ko'pchiligingiz ajralishlar jarayonidan o'tdingiz yoki hali ham davom etmoqda. Yozgacha bo'lishi mumkin, balki dekabrgacha ham davom etishi mumkin. Chunki dekabrda Saturn 30 yilga ushbu uyingizni tark etadi. Shunday ekan, qisqichbaqalar, yana biroz chidang, oz qoldi. Sizga yorqin kelajak uchun yo'l ko'rinishni boshlaydi. Balki bu sovuq munosabatlar edi yoki o'zingizni yolg'iz his qilar edingiz. Endi sevgi borasida omadingiz chopishni boshlaydi. Bu albatta aynan ajrashish bo'lmasligi ham mumkin. Endi balki munosabatlaringiz iliq bo'lishni boshlaydi. Shuningdek, sizning ushbu 7 uyingizda 23 martda Mars va Pluton planetalari birlashadi. Pluton bu bosimni bildiradi. Mars esa jangovar planeta. Mars dushmanlar, raqiblar uyida bo'lganligi uchun, agar sizning sud masalalaringiz bo'lsa, unda raqiblaringiz juda jangovar tarzda bo'lishadi. Chunki Mars zabt etuvchi planeta. Agar bu sport musobaqalari yoki konkurs bo'lsa, siz uchun yaxshi bo'ladi. Agar sud bo'lsa yoki munosabatlarni oydinlashtirish bo'lsa, unda afsus, do'stona kelishuv bo'lmasligi mumkin. Chunki 7 uydagi Mars va Pluton bosim va janjalni keltiradi. Shuning uchun bunga tayyor bo'ling. O'z huquqingizni talab qilishga tayyorlaning. Agar Mars siz tomonda bo'lsa, unda sizga jasorat keladi va siz talabgorlik va da'vogarlik qila olasiz. Martning so'ngida shuningdek millionerlar aspekti sodir bo'ladi. Buni millionerlar nazari deb tarjima qilaylik. Bu 13 yilda bir sodir bo'ladigan hodisa.
Ehtimol ushbu millioner nazari sizga millioner turmush o'rtoqni olib kelishi mumkin yoki katta pul jihatidan kimdir sizga yordam berishi mumkin. Yoki kimdir sizga kvartira yoki mashina sovg'a qilishi mumkin. Xullas bu juda katta pullar. Balki kimdir sizga katta miqdorda investitsiya kiritadi sizning ishingizga yoki loyihangizga. Nimaga? Chunki sizning 7-chi uyingizda Pluton va Yupiter birlashadi. Pluton bu katta pullar, Yupiter esa umuman omad va baxtdir. Balki siz sudda yutib chiqasiz va ushbu katta pullarni olasiz. Yupiter shuningdek yuridik masalalar planetasi. Bunda katta pullar uchun omad kelishi kutiladi. Pluton va Yupiter 29 martdan boshlab 6 aprelgacha birlashishadi. Umuman ular bu yil 3 marta birlashadilar. 2 marta iyulda va 3 marta noyabrda. Demak, bu yil millioner bo'lish uchun 3 katta imkoniyatingiz bor. Bu hammada bo'ladi, ammo sizda bu boshqalar tomonidan keladigan pullar bo'ladi. Balki bu mushtariylaringizdan keladi. Yoki siz qandaydir ommaviy nutq uyushtirdingiz va masalan 5000 kishi yig'ildi. Balki siz musiqachisiz va katta stadionga odamlarni yig'dingiz. Balki siz film yaratdingiz va bu sizga aql bovar qilmaydigan pullarni keltiradi. Ya'ni o'zingiz kutgandan ko'ra ko'proq bo'ladi. Ayniqsa agar sizning tug'ilgan kuningiz 14 iyuldan to 20 iyulgacha bo'lsa, unda siz martning oxirida ushbu pullarga yetishishingiz mumkin. Agar 17 iyul bo'lsa, bu umuman super bo'ladi. Yoki agar sizning ascendentingiz 20 gradusdan 30 gradusgacha qisqichbaqa bo'lsa. Agar siz o'zingizning ascendentingizni bilmasangiz, mening natal xarita haqidagi videomni ko'rishingizni tavsiya qilaman. Chunki ba'zan quyosh burjingizdan ko'ra ascendent burjingiz sizga ko'proq ta'sir qiladi. Shuning uchun hamma o'zining ascendentini, yuksalgan burjini bilishi shart. Chunki u siz tug'ilgan onda gorizontda yuksalayotgan burjdir. Va o'sha gorizontdagi burj sizga bir umr ta'sir qiladi. Tashqi ko'rinishimizga va xarakterimizga juda kuchli ta'sir qiladi. Shunday ekan, martda mana shunday kuchli hodisalar sodir bo'lishi kutiladi. 23 martda Saturn ketadi va turmush qurishingiz uchun yo'l ochib beradi. Ayniqsa turmush qurmaganlar uchun. Keyin Yupiter va Pluton birlashib, sizga millionerlar nazari tushishi mumkin. Mana shunday qiziqarli horoskop edi siz uchun, aziz va sevimli qisqichbaqa burjlarim. Sizga omad va baxt tilayman. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'ling, like bosing, boshqalar bilan ham baham ko'ring. Xayr-xayr.